Joriy yilning 2-oktyabr kuni soat taxminan 21:00 larda Navbahor tumani hududidan o'tuvchi 4R57 Qizilqum xalqa davlat ahamiyatiga ega avtomobil yo'lining 31-32 kilometrlari oralig'ida mudhish yo'l transport hodisasi ro'y berdi. Navbatchilik qismiga kelib tushgan xabarga ko'ra, sodir etilgan yo'l transport hodisasi joyiga yetib kelib, tegishli tashkilotlarning mas'ul xodimlari bilan hamkorlikda yo'l holati va avariyaning kelib chiqish sabablarini atroflicha o'rgandik. Olingan birlamchi ma'lumotlarga ko'ra, mazkur yo'l transport hodisasining kelib chiqishiga sabab Spark rusumli transport hodisasi Navoiy Nurota yo'nalishi bo'yicha nishablikdan pastga qarab harakatlanib kelayotgan paytida tuyani urib yuborganligi hamda qarama-qarshi yo'nalishga chiqib ketib, Damas rusumli transport hodisasiga urilganligi ma'lum bo'ldi. Yo'lning holati qanday edi? Yo'l qatnov qismini kengligi 9 metr tashkil etib, har birta yo'nalish bo'yicha 4,5 metrdan bo'laklar mavjudligi aniqlandi. Yo'l chiziqlari to'liq chizilgan, yo'l belgilari to'liq o'rnatilgan. Mazkur yo'l transport hodisasini kelib chiqishiga yo'lni ko'maklashuvchi sabablari aniqlanmadi. Hozirda mazkur holat yuzasidan qo'shimcha surishtiruvlar olib borilmoqda.